كان ما تبي قرب قبل سنة ورادموس نقرب ماشين قرب قبلين. اولا مرا سلام عليكم عزيز تلتموش بيلر خمدة منشون نكاوت باتلنينج اشدی مخلص لرده سام خواهم داشت مگم بولم من ایلاج بار چه یخش گپروش که حرکت خلیب من خواهر سیدلر گیت مخش بگن نرسم اون من نکاوت باطل حق ده معلومات بیر مخش من نکاوت کورساتو اویلب تاپ دیک خیصر منو ده جولونو که اشنا که منو تکلیف خلده مومن که بقرش ملرینه بقرش ملرین سبس که تو تیمت ده اکی اون زور گپروی بان خوین ارلش میتری اون من اوپارگنده من قناقلار از زکارلرده شوازلر ترم جماسده اشتراک ایتب یوردم و شپایتلر شوازلر مو نمه؟ شوازلر گروخ شو مخلق ایتلر شوازلر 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 شواز تیه نگه نیت چه؟ شوازلر ارلش مثل بومیت برد خلاص او شپایتلر اون من چیمپیون بگنموزدن که زور تیوی تیلی کانال آچلده شنن که جولانه که من تکلیف کلده اکه من اون چلیک باشلوچلی قلامی من boshlovchilik qo'limdan kelmaydi desam ukam amallab ketasan yordam beraman dedilar keyin xo'p dedim shu nokaut o'ylab topildi nokautga boshlovchi bo'ldim iloji boricha qo'ldan kelgancha harakat qildim chunki o'sha qo'noqlar zukorlarda biz rol o'ynar edik faqat rol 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 chunki unga tayyorgarlik ko'rardik repetitsiya bo'lardi rolimizni a'lo darajada bajarardik jurnalistika sohasi bo'yicha umuman boshlovchilik sohasi juda yam qiyin ekan borasizmi bu demak uchinchi raundimiz improvizatsiya shart hisoblanadi ya'ni o'sha alfabetda beriladigan harflarga so'zlar topib gaplar topib vaziyatdan chiqib ketasizlar xullas boshqatdan gapir unda o'shani siz chiroyli gapirardingiz doim nokaut battl kursuvi keladigan bo'lsa o'zi nokaut battl kursuvi kelib chiqish haqida aytib bermoqchiman nokaut birinchi esingizda bo'lsa agar nokaut kursuvi tepadan tushadigan beton tushadigan kursimiz bor edi bir daqiqa ichida kuldirish kerak bo'lgan o'sha nokaut kursini g'oyasini o'ylab kasting e'lon qildik u shunaqa maqsad bo'ldiki oddiy xalqdan ishtirokchilar qatnashsin deyildi nokaut kursiga bir yolg'on bo'lmasa 200 ga yaqin ishtirokchi kastingga kelishdi kastingdan o'tkazdik lekin to'g'risini aytsam o'sha nokaut kursida mani unaqa ko'nglim to'lgani yo'q sababi endi yumurdan xabari bor xabari yo'q yoshlar kelishdi ko'p kursuvga mani nazarimda kursuv juda yam kuchsiz bo'ldi sabr jamshid uzr afsus ikkinchi ishtirokchingiz ham sal bo'shlik qilyaptilar mo'minjon qanaqa kuchli kuchli ishtirokchilarni yig'maysizmi chaqirmaysizmi bu yoqqa hozir ko'rasiz aka bundan keyin bu kuchli deb o'yladim shug'ullanib kelmagan ekan shug'ullanib kelmagan kuchboz tosh ko'tarib kelsa nafaqat man hattoki tomoshaga o'tirgan muxlislar ham ko'rishmadi nima deysizlar ochiq aytsam kursda mani unaqa ko'nglim to'lgani yo'q undan so'ng nokaut kurs proyektini yopib nokaut battle yangicha professional qvzcha bolalardan iborat topgan shou g'oyasini o'yladik mo'min bilan o'ylaymanki birinchi mavsum teletomoshabinlarni qalbidan joy olib yaxshi natijalarga erishildi kurs orqali sababi misol uchun birinchi mavsumda ishtirok etgan bolalar katta sahnalarga qadam qo'yishmoqda endi yaqinda xalqlar do'stligi saroyida konsertlar berilib bo'lib o'tadi shu konsert katta katta konsertlarda ishtirok etishmoqda ulardan birinchi mavsumga kelganimiz Elmurod dizayn jamoasiga a'zosiga qabul qilindi bir kuni gugurt cho'p magazinga kirib narsa olgan ekan keyin olib bo'lib pulini beribdi magazinchi sizga gugurt beribdi hozirda o'sha birinchi mavsumda ishtirok etgan Fattoh ukamiz bor hozirda Bravo jamoasi bor konsert berilmoqda o'sha jamoaga ishtirok sifatida qabul qilindi toshkent tibbiyot akademiyasidagi shifokorlar shu darajada tozalikka rioya qilishadiki hatto tarakanlar ham oyog'iga vahila kiyib yurishadi birinchi mavsum yaxshi nihoyasiga yetgandan keyin ikkinchi mavsumni yana sal yengilik qo'shib g'oyasini yozdik yana yangi ishtirokchilarga chaqirdik mana hozir o'zinglar ko'rib turibsizlar bu yerda yaxshi ishtirokchilarimiz bor namoz bor sarvar doniyor bekzod tolib bo'ldi tugadi tur hamma judayam ko'p ishtirokchi bolalar ishtirokga qatnashishdi shuhrat bor shuhrat ota obraz bilan tanildi ozgina
Knockout Battle sahnasida ilk bor stand-up yo'nalishi bo'yicha. Bu qiltiroq otilmaydi. Ha? Ha, otin aytmadi. Jo'lan Sholmon. Jo'lan, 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 jo'lan. Hal, hal. Jo'lan Sholmonim, boshlay. Ha, hozir nimadir aytib berishim kerak. Tayinlanmaganman, lekin mayli. Bir kun chivinga topib kelgan, yo'lda ko'ziga pasha kirib ketibdi. Maqsadimiz nima? Mana shu teletomoshabinlarga ozgina bo'lsa ham yuzlariga tabassum yugurtira olsak, ularga quvonch bera olsak, biz shundan xursandmiz. Nima uchun oldingina qilib kuldirib qo'ymaysizlar dedi. Nima uchun pul berasizlar? Bu nimaga pul berasizlar? Haqiqatan pulni berasizlarmi dedi. Javlonikiga haqiqatan ko'p tosh otiladi. Javlonikiga rostdan beramiz ham deb qolaman, chunki prodyuser ham ular hisoblanadi. O'shanga beramiz, beramiz. Bo'ldi, mumin beramiz. Unaqa gaplarga e'tibor berilmagan, gapiradigan gapiradi deb qo'yadilar. Endi gapiradigan ham bir tarafdan ha, bekorga gapirmaydi. Ko'rsatuv oxirida ko'radi deb qo'yadilar. Birdaniga xulosa chiqarma. Oxirida hamma narsani oxirida xulosasini chiqar dedilar. Iloji boricha menga ham bitta ikkita tosh otilib qoladi, oxirida ko'radi deb qo'yaman. Ishtirokchilarda jo'lini ketib qo'yadi, to'xta saviyasi tushib ketyapti, qanaqadir ko'rsatuv joyda o'zgartirish kiritmasak bo'lmaydi, bu teletomoshabinlarga yoqadi deydi. Ba'zida o'zgartirishlar qanaqadir mevasini berib qoladi, ba'zida mevasini biz kutgan darajada bermaydi. Ishtirokchilar asosan hazillarni mana intervyu mobaynida o'zlaridan eshitasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Avvalambor hammaga salom. Endi bu ko'rsatuv haqida, avvalambor bu ko'rsatuvga qanday qilib kelib qolganim yoki qo'shilib qolganim haqida sizlarga aytadigan bo'lsam, jamoamizga namozni olmoqchi edik. Shunga nima deysizlar? Ha, yangi ishtirokchi. Yangi ishtirokchi. Ha, demak, endi o'zini mahoratini ko'rsatib bizga yordam beradi degan maqsadda. Marhamat, namoz. Ya, mayli, agar mehnatimni foydalanishni xohlasangiz, mayli, qabul qilaman. Albatta. Ko'rsatuv muallifi Jovlon Shodmonov menga shu ko'rsatuvlarga qatnashish taklifini bildirdilar va bu taklif menga yoqdi. Va shu ko'rsatuvda men qatnasha boshladim. Boyvachcha jamoasiga qo'shildim men shu ko'rsatuvda ishtirokchi bo'lib. Endi men bu ko'rsatuv haqida fikrim juda ham yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Ko'rsatuv ozmi ko'pmi muxlislarning ko'nglidan joy oldik. Qayerlardadir xato qildik, qaysidir joylarda umuman kulguli sahna ko'rinishlar qo'ya olmadik. Endi to'g'ri hamma joyda xato bo'lib turadi. O'ylaymanki, bu ko'rsatuv orqasidan ozgina bo'lsa ham muxlis yig'dik deb o'ylayman. Ko'ramiz bizda eshik do'koniga o'g'irlikka tushgan o'g'ri. Qo'linglik otan! Qayerdan kirdim? Finalga chiqqanimdan men juda ham xursandman. Birinchi o'rinda men jamoadoshlarimdan juda ham xursandman. Shu finalgacha yetib kelishim va finalga chiqishimga faqatgina o'zim emas, jamoadoshlarim ham anchagina menga yordam berishdi, qo'llab-quvvatlashdi va men xursand bo'ldim. Shu yarim finalda Begzod meni o'zi chiqib ketib, finalga meni chiqishimni meni loyiq deb o'zi ko'rsatdi. Men ham Begzodga o'zim aytgandim aslida, sen o'zing chiqa qolgan finalga deganimda Begzod aytdiki, "Yo, namoz, sen o'zing chiqqin finalga va finalda birga o'ynaymiz, xudo xohlasa" dedi va men finalga chiqishga muyassar bo'ldim. Biz kelishib oldik. To'g'risi ko'p o'yladi, kim chiqib ketar yarim finalda, kim finalgacha boradi deb o'ylaganimizda. To'g'risi men chiqib ketaman desam, namoz yo'q, men chiqib ketaman, sen qolgin deb birasi tortishdik. Bu azaldan shunaqa bo'lib kelyotdi o'zi. So'nggi qarori qabul qilish meni qo'limda edi. Shunga men namoz do'stimga imkoniyat berib, men o'zim yarim finalni tark etmoqchiman. Demak, Boyvachcha jamoasida finalga namoz. Ha, finalga namoz chiqadi. Qabul qildik. Finalga keladigan bo'lsak, ishtirokchilar 5ta ishtirokchi sotib olish niyatimiz bor. Buni ko'rsatuvda yarim finalda aytib o'tdik. Endi kimlarni olishga keladigan bo'lsak, nomzodlarni aytib o'tishim mumkin. Dostonni o'sha boshida Boyvachcha jamoasida biz bilan birga o'ynagan o'zimizning o'rtog'imiz
Dostonni olish niyat bor, keyin Jasurni sotib olish niyatimiz bor. Va Bekzot albatta finalda qolgan Doniyor bor, keyin Doniyorni olamiz va bitta 5-chi ishtirokchi hozircha noma'lum sir bo'lib turibdi desak ham bo'ladi. 5-chi ishtirokchini endi o'zingiz xudo xolasi finalda ko'rasizlar kimligini. Askarlaringmi? Rahmat. Qayerdan kelyapsizlar masalan? Qamashida 95-larda o'pisnay bo'lyapti, o'sha yerdan kelyapmiz. Qo'shiq aytdilaringizmi yo'qda? Yo'q. Sizlarni ko'ziga lazer tushirgani bordik. Tigers jamoasida Tolibni finalga haqqoniy chiqdi deb o'ylaysizmi? Yoki finalga Sarvar ko'proq loyiqmidi? Men o'z to'g'risi Tigers jamoasidan men o'zim ham rosa ikkilanuvdim. Kim chiqar ekan? Chunki ikkalasi ham bir-biri bilan teng ishtirokchi edi. Kuchi ham har tomonlama ijro jihatdan ham bir-biriga to'g'ri keladigan bolalar edi. Menimcha finalga chiqishini taqsimlash, chiqarish haqqoniy bo'ldi deb o'ylayman. Haligi o'zi hakamlarimiz qog'ozda ismlarini yozib tanlatishdi, kelgan muxlislar Tolib chiqsa ham, Sarvar chiqsa ham haqqoniy bo'lgan bo'lar. Avvalambor assalomu alaykum Knockout Battle ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Mana bugun Knockout Battle ko'rsatuvining nihoyasiga yetkazdik. Finalga yo'llanmani qo'lga kiritdim. Bunga menga yordam bergan shu jamoadoshlarim, umuman olganda Knockout Battle ko'rsatuvining hakamlariga ham kattadan-katta minnatdorchiligimni bildiraman. Ich-ichimdan xursand bo'lib ketyapman. Xudo xolasa finalda ham yutishi nasib qilgan bo'lsa, finalda ham ajoyib chiqishlar qilib, muxlislarning ko'nglini ko'tarib chempion bo'lamiz degan umiddamiz. Finalga nechta ishtirokchi sotib olmoqchisiz? Finalga hozir 5 ta ishtirokchi sotib olganmiz, lekin 4 tasini aniq o'zimizni oldindan rejalashtirib yurgan ishtirokchilarimiz aniq. Birinchisi albatta Sarvarni olamiz. Sarvar, keyin Yo'ldosh, Odiljonni olamiz, keyin Shahbozni olamiz. Bizda ham shu oxirgi hozir noma'lumligicha qolib turibdi. U ishtirokchini ham qo'ldan kelgancha kuchliroq ishtirokchi olib, o'zimizga naf tegadigan ishtirokchi olishga harakat qilamiz. Sizning eng yoqtirmagan ishtirokchingiz o'zingizni jamoangizda hamda raqib jamoasida kim? Men Boyvachcha jamoasida, birinchi Boyvachcha jamoasi haqida gapiray. Boyvachcha jamoasi orqaga tortgan ishtirokchi mani o'zimni jamoayim bo'lishdan qat'iy nazar, ochig'ini aytaman, Mirjalol deb o'ylayman. Nimaga siz o'sha syomkalarga kelmasdan, repetitsiyalarga kelmasdan, ba'zi bitta odam kelmasa ham, ba'zi bu oilani bitta kishi bo'lmasa ham, ijoddan to'xtab qoladi. Unga qaysidir tomonlama zarba bo'ladi-da baribir. Misol unga bitta narsa yuklatilgan bo'lsa, masalan, biatlon shartimiz, stand-up shartimiz yuklatilgan bo'lsa, u kela olmay qolsa, xohlagan jamoaga ta'sir qiladi qaysidir miqdorda. Lekin Boyvachcha jamoasida kuchli ishtirokchilar bor. Bu narsani to'ldirib ketishni o'rnini bildirishmadi. Bizani jamoamizda o'sha birinchi o'yinda endi bu mening fikrim, qolganlarning fikri qanaqa? O'sha birinchi o'yinda jamoa sardori bo'lgan Jasur deb hisoblayman men. Chunki mana hozir ochig'ini aytish kerak endi. Boshida bizga hamma kelishilgan, boshida 2 kishi qoladimi, 3 kishi qoladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, hamma bir-biriga yordam beradi, chiqib ketishidan qat'iy nazar. Birinchi o'yinda chiqib ketadimi, ikkinchi o'yindami, uchinchi o'yindami bir-biriga yordam beradi deyilgan. Unaqa narsani men ko'rmadim. Men ko'rmadim ham, bilmadim ham. Shu sababli hozir finalga olaymikin, yo'qmikin deb o'ylanib turman. Shu sababli oxirgi ishtirokchini olmayman. Knockout Battle 2-chi mavsumiga kelishimni sababi bu ko'rgan bo'lsangiz, shuncha ishtirokchilar o'zi bitta jamoamiz, qavizida qatnashuramiz. Shu payt Jo'laniki, Mo'miniki tarafdan bizga taklif bo'lgan, keringlar qatnashib ko'ringlar 2-chi mavsumda deb. Shunga hamma do'stlar bilan baravar kelganmiz. Endi bu yerda dushman taraf, unaq taraf bo'lmagan. O'zimiz ikkita komandaga bo'linib, birga ijod qilganmiz. Siz yarim finalgacha yetib keldingiz va finalda ham ishtirok etishingiz mumkin edi. Lekin siz namozni tavsiya etdingiz. Siz finalga chiqishni xohlamadingizmi? Endi to'g'risini aytaman, boshida Knockout Battle 1-chi sonlarida to'g'risini aytaman, uncha yoqmay turdi menga ko'rsatuv, chunki bilmadim qanaqadir ko'nika olmayotmidim, yo'q bir-birimiz bilan chiqib keta olmaymidik, shu jihatdan uncha yoqmay turdi. Lekin bora-bora juda ham qiziqarli bo'lib ketdi men uchun, o'zim ustimda yanada ishlaydigan bo'lib ketdim. Jo'lanaka aytgan maqol: "Yema ichma bo'l baxil, ko'rsatuv ochasan Knockout Battle." Siz qonoqlar va zukkolarda ham faoliyat olib borasiz. Sizni talantingizni ommaga qaysi loyiha ko'proq olib chiqdi deb o'ylaysiz? Endi bir boshidan aytadigan bo'lsam, o'zi
qo'noqlar va zukkolarda ishtirok etib kelardik. Keyin mana Zo'r TV telekanali ochilgandan buyon mana ustozlarimiz chaqirishdi. Bojilar community'da chiqdik, plus minus show ko'rsatuvida chiqdik va hamda knockout battle ko'rsatuvida chiqdik. Endi ularning ichidan hammasida yaxshi natija qoldirdi deb o'ylayman. Lekin endi mana 6 oy davomida knockout battle ko'rsatuv davom etgan uchun menimcha shu knockout battle da ko'proq tanilganmiz desam xato bo'lmaydi. Bir kun yashashini eshitgan kapalik ko'p yashash uchun jinoyat qilib 15 sutkaga qamaldi. Finalda kim yutadi deb o'ylaysiz va nima uchun? Endi u narsani oldindan aytib bo'lmaydi, u endi sahnada bilinadi. Endi hech kim yutqizamiz deb chiqmaydi sahnaga. Avvalambor shu yutamiz deb qadam qo'yadi har doim. Shunga yarasha tayyorlanishga qarab, xudo xolisa endi yutamiz deb niyat qilib turibmiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizning talantlar show ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Birinchi mehmonimiz ko'rinmas odam. Keling. Assalomu alaykum. Ey, bu odam. Ha, assalomu alaykum. Bu odam. Ha, assalomu alaykum. Tepparo, tepparo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tirib olamiz, ha? Ha. Ay. I. Uzar. O'rganib qopmanda. Ay. Iy, kim bu? Ukam. Yoningizga o'tib ola qoling. Endi. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Men knockout battle'ni boshlovchilar haqida gapirmoqchi edim. Knockout battle'da mana shu chiqish qilganimizda bir xil joylari tagirsan ham yaxshi chiqish bo'ladi. Lekin Jo'loniga bilan Mo'min akam pas ball beradilar. O'shanga sari xafa bo'lib qolaman. Shu bir narsa aytib o'tmoqchiman ko'rsatuvda. Ko'rsatuvga keladigan bo'lsak, ko'rsatuv haqida bizga ko'p SMS-lar yoki xatlar keladi. Yaxshi fikrlar bor, ijobiy, keyin yomon fikrlar. Ko'proq menga ko'proq tosh otishadi. Masalan, unaqasan, misolchani bolani balli kam berding. Sen misol uchun hozir jamoaga yon bosyapsan. Bizda unaqa to'g'risi tanish bilishlar umuman bo'lmaydi. Salom Javlonbek, yaxshimisiz? O'g'lim sizni o'yiningiz dedi. Unaqa o'yin qilmang. Yo, men tushuntirdim. Ona, bu hammani kuldiradigan qiziq ko'rsatdi. Uning ustiga finalda Shukr aka ham bo'ladi, ustozimiz konsertiga boradi-ku desam, yo'q edi deb Shukr akaga ham bermoq xatti dedi. Ustoz, ishoning, sizni fanatingiz bizning uydagilar. Xo'p, salom shukrlar o'g'lim, yaxshimisiz? Uzr bezovta qildim. Sizni hamma yaxshi ko'radi, rahmat. Hamma sizni hurmat qiladi, rahmat. Shuning uchun yoningizdagi bolaga ayting, o'yin qilmasin. Sababi misol uchun bizda mana qanday narsa bordi. Mana bitta narsaga e'tibor beraman, ko'rsatuv davomida ikkala jamoani teng olib borishga harakat qilaman-da. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, Boyovchi jamoasi boshida sal suslashib ketib qoldi-da, suslashdi-da. Keyin Boyovchi jamoasini sal reytingini ko'tarish uchun namozni chaqirdik. Sal kuchliroq ishtirokchini taklif qildik. O'shanda e'tibor bergan bo'lsangiz, ikkala jamoa tenglashdi. Bir narsaga xursand bo'ldim. Oldingi birinchi mavsumdagi ishtirokchilarimiz ham ikkinchi mavsumga yordam berayotganidan juda ham xursand bo'ldim. Boyovcha jamoasi haqiqatdan namozni olgani ham qanaqadir effekt berdi deb hisoblayman. Va bu ikkala yordam ham, ikkala ko'mak ham umuman ko'rsatuvimizga juda ham katta o'zgartirish hamda yaxshilik olib kirdi deb hisoblayman. Nima bo'lgan taqdirda ham ishtirokchilar uchun, har bir qo'yayotgan sahna ko'rinishlari uchun rahmat deb qolaman. Ko'rsatuvga kelgan bo'lsak, ko'rsatuvga suratga olish o'zi ishlari juda ham uzun bo'ladi. O'z ko'rsatuvimiz 1.5 soat, 2 soat davom etadi suratga olish. Lekin biz ulardan ko'p joylar kesib tashaladi. Sababi u yerda ommaga ko'rsatish mumkin bo'lgan hazillar bor, ko'rsatish mumkin bo'lmagan hazillar bor, chunki bolalar yosh hali. O'shaning hisobiga ko'rsatuvimiz bir xil joylarda tushunarsiz bo'lib qolgan holat bo'lib qoladi. Sababi bolalar ishtirokchilar bizga ko'rsatuv bo'lishdan bir kun, ikki kun oldin o'sha muharrirlarimizga ko'rsatuv hazillarni redaktura qilishadi. Redaktoradan o'tmagan hazillarni ham bu yerda endi tomoshabinlar bu yerda olqishlarga e'tibor berib kulib chapechalishsa mumkin emas bo'lgan hazillarni ham o'qib yuborishadi. O'shaning hisobiga bir xillarda tushunarsiz bo'lib qolgan holatda bo'lib qoladi. Birinchi hazil
ertalab qizlar ko'cha supurarkan. Qaytaraman, ertalab qizlar ko'cha supurarkan. 1 million minus. Ikkinchi hazil. Uchinchi hazil. To'rtinchi hazil. Men ko'rsatuvimiz o'zi aytib o'tdim, 2 soat, 1.5 soat suratga olingan bo'lsa, biz ommaga efirga 40 minutini havola qilamiz. Ko'ramiz bizda zamonaviy chollar. O'rta. Ha. O'sha yoshli paytda esingizdami? Nega to'xtab qolding? Mamlakat botqolayotgan, men bu yerishimda botib qolaman. Botib qolasanmi? Ha. To'xta bu ideya bor yenga, bunda qo'y qani. Sizni muxlislaringiz ko'p. Chunki ijroingiz juda yaxshi. Lekin shunga qaramasdan jamoadan chiqarib yuborishdi. Bo'lishi mumkin. Endi bunga sabab nima bo'ldi deb o'ylaysiz? Mana sahna ko'rinish tomonidan ozgina qiynalib qoldim. O'zim yuklangan edi, o'sha ulgura olmasam kerak deb o'yladim-da. Avvalambor assalomu alaykum barcha-barchaga, qadrli muxlislar, do'stlarim. Ko'rsatuv haqida fikrimni yarim finalda aytishga ulgurdim, lekin qolib ketgan fikrlar ham bor, har xil fikrlar, savollar bor. Asosan bir narsani aytmoqchi edim, endi jamoaning ichida yoki ko'rsatuv davomida eng yoqqan hazil degan savolga javob berishim mumkin. Eng yoqqan hazil men uchun komissiya hazili, o'sha she'r aytganim, o'quvchi bo'lganim, o'zi men komissiya edim. Qo'rqanda sheratvordim. Eng yoqqan hazil shu bo'lgan. Ko'ramiz, jahldor boksyor maktabda dars o'tsa qanday bo'ladi? Marhamat. Nimaga dars qilmaysan, ey? Nimaga dars qilmaysan? Voy, maktabimizga komissiya keladi hozir, ey. Nimaga dars qilmaysan? Nimaga? Chiq. Sherat. Boqqa kirsam maylimi? Gullar tersam maylimi? Kelin bilan kuyovni tabriklasam maylimi? Tapyo malades. Olga, familiya nima? O'zi men komissiya edim, qo'rqanimdan sharat. Sizga boshlovchining yoqqan va yoqmagan taraflari. Boshlovchilar juda ham yaxshi. Endi ba'zi bir tomonlama qaysidir kamchiliklari bordir, boshlovchilik yoki jurnalistik tarafdan kamchiliklari bordir, lekin ko'rsatuv tashkil qilish va uni shu tarzida o'tkazish tomonlama juda ham qo'llab-quvvatlash zo'r ularda. Yana nima deysiz? O'zi kimdir ko'radimi joylarni? Ko'radi. Endi yana nima ham deysiz mumkin? Sizning eng yoqtirmagan ishtirokchingiz o'zingizni jamoangizda hamda raqib jamoasida kim? Yoqmagan ishtirokchiga keladigan bo'lsak, jamoada birgalikda anchadan beri ishlaganmiz. Endi qaysidir pog'onada, asosan shu mavsum davomida emas, qaysidir pog'onada kim bilandir tortishib qolgan joylarim ham bo'ldi. Lekin aniq ismini ayta olmayman, chunki bu ayni vaqtda sir desa ham bo'ladi, chunki hammasi joy-joyiga tushib ketdi. Finalda kim yutadi deb o'ylaysiz? Final haqida hech kim futbolda ham aytishadi, hech kim maydonga yutqizamiz deb chiqmaydi. Biz ham sahnaga yutqizamiz deb chiqmaymiz. Finalda xudo xolisi yutamiz. Bor kuchimiz bilan tayyorlanamiz, muxlislarni uyaltirib qo'ymaymiz degan umiddamiz, chunki qaysidir vaziyatlarda muxlislarimizni xafa qilib qo'ygan joylarimiz bo'ldi. Muxlis kechiradi, qachonki u harakat qilayotganini bilsa deyishadi. Biz albatta qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Sizni talantingizni ommaga qaysi loyiha olib chiqdi deb o'ylaysiz? Knockout battle ko'rsatuv. Chunki songa yoki sifatga ishlash masalasi kelganda, sifatga ikkita ko'rsatuvda bir marta ishlarmiz, qaysidir taraf qaysidir ko'rsatuvda sifat pasayar, lekin son jihatdan biz muxlis ko'ziga tezroq o'rgandik. Qaysidir ma'noda eslab qoldi bizni. Mana shu bola mana shu yerda, chunki bojalar community'da bundan oldin anchadan beri chiqqandim. Bojalar community yomon demoqchi emasman bu gapim bilan. Jahon aka ko'rsmaysizlarmi? Okey. Qaranglar-da, lekin jahon aka ko'rmaysizlar. Jahon bojalar community ko'rsatuvi ham juda ham ajoyib ko'rsatuv. Lekin tanitish u yerda jamoaviy chiqiladi. Bu yerda bir kishilik sahna ko'rinishlari ham bo'ladi. O'shanda xalqqa tanish oson. Tanilish tomonlama bu, lekin jamoaviy ishlash tomonlama bojalar community. Voy, ko'zlarni qarang. Quyoshga qarab tug'ilganmisiz, deyman.
Doğru, doğru. Ne iş kılasın? Ha, ben sanatkar mı? Aşul etmem. Kali amin, buna kadar bir ediyorum kızım. Yo, yo. İşit görüyorum ama ovozum yakışı. Talantlı sanatkar mı? Hayır, hayır. İşit olmasın, işit görüyorum. Yurak yığlaydı, lekü kelmaydı, saçların tarap, men tamanga karar. Hani ilahı amin, kızımız bile şu oğlumuz bahtli bulup, saadetli bulup, yaş umurla görürsün ha? Hiç düşünmedim. Ha? Nasıl ki az önüne mi yaptırıyordunuz bu? Ya bu avaz değiştirdi, bu avaz bile aşılacı buluşu mümkünmez mi bana? Doğru, doğru, doğru. Ben bittin sana önceden beri sorayım ben. Ha? Ne megavuzu aşulatçılar diyor aman kuras. Aşulatçılarını bana hazır gibi ettik ya. İtvatki aşulatçı da mana metresi koymadı. Ben mesela anı günü gördüm. Sardar Akın kondu gene. Malike mi indi kara? Malike mi? Onun oldu karasını buluyordu. Nariyada Malik yürüptü. Kaçan karayı Sardar Akın? Kaçan karayı? Doğru. Anı günü şok şok onca uğrayıp gördüm. Çekke bir kışlağın çekke büyüde sümbül saçlar tarafı buraya. O kızı soruşturuşturdum. En çekke kışlağın, en çekke uyunu, en çekke burça gidiyor yaşarken. O nasıl kızım? Ortalığı hem çık. Ben ortalığı hem süpürtü. Yo şok şokanı gemetken çekke çekke de yürüyüşüm gereği. Sizden yaman görüyorsunuz. Bana yaman görüyorum. Masalan, Majnun tolning novdalari, mani baxtim gavdalari. Mana shu pardada aytding chiqani. E bu 50 ta pardani bilmagan bu pardani qayerdan biladi? Mana shu yomon ko'ramanda biladi. Avvalambor assalomu alaykum. Aynan jahon orqali ko'rib turgan Knockout Battle muxlislari va Zo'r TV muxlislari. Knockout Battle ko'rsatuvi ochilgandan beri boshqacha bo'ladi. Mana ikkinchi mavsumni ham kuzatib bordim. Men ikkita bo'lsa ekran ortida ham yordam berdik jamoaga. O'z do'stlarimiz hammasi. Birinchi mavsum bilan ikkinchi mavsum haqida to'xtaladigan bo'lsam, birinchi mavsumni endi o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'lgan. Ikkinchi mavsumni ko'ziga yarasha bo'ldi. Chunki birinchi mavsumdagi shartlar bilan ikkinchi mavsumdagi shartlarni juda farq qotdi bo'lgan. Masalan, bizda san'atkorlar bilan sahna ko'rinish bo'lgan. Bu yerda dublyaj ham o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. San'atkorlar bilan ham rol o'ynash o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Ikkinchi mavsumga to'xtaladigan bo'lsam, yana bitta men uchun kamchilik deb bilaman. O'sha bizda biz chiqqan mavsumda har xil san'atkorlar hakam bo'lib, katta ustozlar hakam bo'lib kelardi. Bu yoshlarimizga ularning fikri, ularni ko'rsatib oxirida bergan fikri yana ham ularga dalda bo'ladi. Hozir bu mavsumda faqat o'sha ikkita ustozlarimiz Jo'linaga bilan Mo'min aka har doim bir xil mavzu, bir xil bal bo'lgani uchun ham bolalarda masalan ishtiyoq ham bora-bora masalan ular ham bir xil odamga bir xil ko'rsatma berishganligi sababli bir xil yo'nalishda ketaveradi. Masalan, har xil san'atkor fikri har xil bo'ladi, chunki birinchi marta ko'rayotgan bo'ladi kimdir. Fikrlari har xil bo'ladi, shu tomondan ham o'sh qanaqadir ma'noda o'sh bo'ladi deb o'ylayman. Marta jamoasi tayyorlanish jarayoni sal kam bo'lib qolgani bilindi. Shuning uchun 100 ball pastroq qo'yganimiz sababi shu, hozirda isbotlab qo'yishim kerak. Ikkinchi raund, uchinchi raund uyoqlariga hech qanaqa farq ko'rmadim. Bollarning kuchi bir xil ketdi. Knockout battle menga bitta yoqadigan tomoni sahnani o'zi ripchisa qilib qo'yib tashlashyapti. Gap yo'q, lekin haqiqatda bahsdek bo'ldi. Mani fikrimcha 3-chi mavsum bo'ladigan bo'lsa, o'sha 1-chi mavsumdan eng kuchli 10 ta ishtirokchi bilan 2-chi mavsumdan eng kuchli ishtirokchi 10 ta ishtirokchini yig'ib qilsa, ana o'shanda intriga birinchi ko'rsatuvdan bo'ladi. Chunki 1-chi mavsumda ham o'ziga yarasha muxlis bor, o'sha 10 ta ishtirokchi. 2-chi mavsumda ham 10 ta ishtirokchini muxlisi bor. 1-chi ko'rsatuvdan o'sha muxlislar kim chiqib ketar ekan, bu jamoadan ham, u jamoadan ham deb kutib o'tiradi. Ana o'shanda intriga ham yo'qolmaydi deb o'ylayman. I mana 3-chi mavsumda yana bitta fikrim, agar qilinadigan bo'lsa, bir gal u jamoadan, bir gal bu jamoadan bo'lsa, uje unda muxlislarga ham qiziqi qolmaydi deb o'ylayman. Shuning uchun kim halol bo'lsa, kim yutsa o'yinda, bu borga battle deb qo'yilmagan, kim yutsa o'sha yutqizgan jamoadan chiqib ketishi mani taklifim bir tomondan. Avvalambor assalomu alaykum Knockout Battle ko'rsatuvining ashaddiy muxlislariga. Knockout Battle ko'rsatuv haqida gapiradigan bo'lsak, o'zi birinchi bo'lib Knockout o'zi ochilgan edi. Knockout ko'rsatuvida qatnashganmiz Shohruh bilan Hasan Husan dueti bo'lib va o'sha yerdan taklif bo'lgan. Knockout tugagandan keyin ustozimiz Jo'lon Shodmonov aytganlarki, bu ko'rsatuv tugagandan keyin yangi Knockout Battle ko'rsatuvi ochilyapti. O'shatga sizlarni taklif qilaman deganda biz ham juda ham xursand bo'lib Knockout Battle ko'rsatuviga qatnashgandik. Birinchi mavsum bilan ikkinchi mavsumni solishtiradigan bo'lsak,
Endi birinchi mavsumda san'atkorlik mehmon bo'lardi. San'atkorlarga biz hazır qilishga harakat qilardik. Masalan, Halim Ibragimov kelardi. Halim Ibragimovga hazır qilishga harakat qilardik. Halim opa, ko'chada bolalar bilan qanaqa tanishadi? Nanay. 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 Menga qara. Qara, vashcha chiroyli bola ekansan, yoqding menga. Hop, hop, nima qilish kerak? Sen menga nomeringni berasan, tushundingmi? Ha, o'yla, sizga hozir. Yaxshi. Hoz to'xtab tur telefonim. Alo. Ha, o'rtoq, qalaysan? Tuzumsan? Aytdi bola, ertabdan beri qitib qor nomerni so'r. Yaxshi. Ha, o'rayapti meni, bilmayman, berib yuboring. Bo'pti, o'zim telefon qoraman. Nomering net. 630. Ha? 1234. Bo'ldi, jonim, gaplashamiz. İkinci mavsumda faqat Jonon Shodmonov bilan Mo'min Ibragimov ustozimiz ikkisi juri bo'ldilar. Hazırları stand-upi faqat Jonon Shodmonov o'sha ko'zlari pirpirashi yoki dudulanib gapirishlari faqat shu mavzu bo'lib qolgan. Bizda boshqacharoq bo'lardi. Har xil ko'chadagi gaplar, boshqa mana shunaqa mavzular bo'lardi. Ko'rsatuvni yoqqan va yoqmagan taraflari. Yoqqan tarafi endi ishtirokchilar, masalan, Boyvachi jamoasi ham, Tigers jamoasi ham hammasi o'rtoqlarimiz. Hazırlarni improvizatsiya sharti menga ko'proq yoqdi. To'g'risini aytsam, juda ham chiroyli o'sha yerda o'zida o'zim ham chiqim kelib ketdi to'g'risi o'sha shartda. Voy Murod aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kasting keldim, chaqiruvdingiz telefon qil. Chirillagan chigirtkani ko'rsatib ber sirasiz-da. Chirillagan? Ha. Farlaganini ko'rsatsam bo'lmaydimi? Far turib farlagan. Ha, xo'rozni o'xshat, xo'rozni. Xo'rozni qichqiraymi? Turib ketasmi qichqirsam? Ha? Nima? Iya. Ingramagin menga, xo'pmi? Nimali? Olmalaymi? Men olma berayman. Chirilla dedim men senga boya kelganingda. Chirilladim-ku. Toshkentlik bo'lganda karillardim. Sen mo'rading, chirillamading. Uchinchi mavsumini xudo xohlasa agarda biz Javlon aka bilan maslahatlashamiz. Agarda qiladigan bo'lsak, bundan-da kuchliroq qilib ko'rsatuv qilishga harakat qilamiz. Uchinchi mavsumni agar mabodo bo'lmaydigan bo'lsa, biz boshqa ko'rsatuvlarda, boshqa proyektlarda kutib qolishingizdan so'rab qolamiz. Ko'rsatuv so'ngida bir narsa aytib o'tmoqchiman. Birinchi mavsumda ham, ikkinchi mavsumda ham bolalarga yaxshi yomon gapirgan bo'lsam, bolalar xafa bo'lmasligini so'rab qolardim. Bolalardan uzr so'rayman. O'ta kuchli bolalar ham bor, kuchsiz bolalar ham bor. Tomoshabinlardan ham uzr so'rab qo'yaman. Bizning kadr kamchiligida bo'lgan bo'lsa, biz tomonidan kamchilik o'tgan bo'lsa, uzr so'rab qolaman. O'ylaymanki, finalimiz juda ham a'lo darajada bo'lib o'tadi. Knockout battle ko'rsatuvda finalga loyiqli chiqishda deb o'ylayman. Finalda ko'rishguncha. E'tiborli uchun rahmat. Bo'ladimi? Bo'ldi.